Aziz O'zbekistonimizning qadrli o'g'lonlari, sizlarni yurt tinchligi va xalqimiz farovonligi yo'lida qilgan barcha fidokorona xizmatlaringiz uchun biz sizlarni 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan Smart English o'quv markazi nomidan chin yurakdan tabriklaymiz. Sizlarga baxt, omad, kelgusi ishlaringizda yuksak marralarni egallashingiz tilakdoshimiz. Hamda barchangiz vatanimiz va oilangiz uchun sog' va omon bo'ling. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin, xalq o'g'lonlari. Happy holidays once again the descendants of Uzbekistan. Respectful men and boys of our beloved motherland. On behalf of Smart English Educational Center, we all congratulate you on January 14th, which is called the Day of Motherland Defenders. You are all striving to protect, improve and keep peace in every time of the day. With Spirit One, we wish each of you great success, health and limitless achievements.